Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Jizzax Valdin Kengisida Oliy matematika kafedrasi katta o'qituvchisi To'rayev O'tkir Yaxshilikovich bo'laman. Oliy matematika fanidan diferensial tenglamalar haqida tushuncha mavzusida bugungi video darsimizni boshlaymiz. Endi diferensial tenglamalar haqida tushunchalar berilganda albatta tayanch so'zlar va iboralar albatta beriladi. Bu yerda mana ekraningizda ko'rib turibsiz, diferensial tenglama, oddiy diferensial tenglama, diferensial tenglamaning yechimi, diferensial tenglamaning tartibi, xususiy yechimi, umumiy yechimi, o'zgaruvchilar ajralgan va ajralgan diferensial tenglamalar ko'rinishida tayanch so'zlarini biz tanlab olganmiz. Umumiy tushunchalar shundan iboratki, diferensial tenglamalar umuman fizika, mexanika va texnika masalalarini yechishdan kelib chiqqan. Birinchi ta'rif, diferensial tenglama deb erkin o'zgaruvchi x, noma'lum funksiya y va uning har xil tartibli hosilalari yoki diferensiallari qatnashgan f x y y shtrix va y ning n-chi tartibli hosilalari teng 0 yoki uni diferensial orqali ifodalangan mana bu tenglik ko'rinishdagi tenglamaga diferensial tenglama deyiladi. Ikkinchi ta'rif, agar noma'lum funksiya bitta erkin o'zgaruvchining funksiyasi bo'lsa, bunday diferensial tenglamaga oddiy diferensial tenglama deyiladi. Uchinchi ta'rif, diferensial tenglamaning tartibi deb tenglamada qatnashgan noma'lum funksiyaning hosilasining eng yuqori tartibiga aytiladi. Masalan, mana bu birinchi tenglamamizda y ning birinchi tartibli hosilasi qatnashganligi uchun birinchi tartibli diferensial tenglama, mana bunda demak ikkinchi tartibli hosila eng yuqori qatnashganligi uchun ikkinchi tartibli diferensial tenglama, mana bu yerda to'rtinchi tartibli hosila qatnashgan diferensial tenglama bo'lganligi uchun uni biz to'rtinchi tartibli diferensial tenglama deymiz va hokazo. To'rtinchi ta'rif, diferensial tenglamaning yechimi yoki integrali deb shunday y barobar fiat x funksiyaga aytiladiki, uni noma'lum funksiyaning o'rniga qo'yganimizda tenglamani ayniyatga aylantirar ekan. Birinchi tartibli diferensial tenglama yechimining umumiy ko'rinishi f x y s s bu yerda demak ma'lumki konstanta son teng 0 yoki f x y s1 s2 va sn teng 0 yoki y barobar fi x s1 ko'rinishda bo'lar ekan. Demak, diferensial tenglamaning tartibi nechta tartibi qancha bo'lsa, demak bu yerdagi demak o'zgarmaslar shuncha qatnashar ekan. Birorta n-chi tartibli diferensial tenglamaning umumiy ko'rinishi f x y s1 s2 va hokazo sn teng 0 yoki mana bunday ko'rinishda ifodalanar ekan. Bunda s1 s2 sn lar ixtiyoriy o'zgarmaslar bo'lib hisoblanar ekan. Agar s1 s2 sn larning biror boshlang'ich shartlar yordamida konkret aniq qiymatlarini topsak, u holda umumiy yechimlardan xususiy yechimlarni aniqlagan bo'lamiz ekan. Diferensial tenglamalarimiz demak qanday ko'rinishlarda bo'ladi yoki ularni qanday qilib biz farqlarga yoki tiplarga, turlarga ajratamiz. Bu haqida gaplashamiz. Birinchi tartibli oddiy diferensial tenglamalar bu funksiya hosilalarini o'z ichiga olgan tenglamalardir. Demak, oddiy diferensial tenglama faqatgina oddiy hosilalarni o'z ichiga olib, unda xususiy hosilalar ishtirok etmaydi. Unda funksiya hosilalari bilan erksiz o'zgaruvchi, ya'ni noma'lum funksiya y va erkli o'zgaruvchi x o'rtasidagi munosabatlar ko'riladi. Oddiy diferensial tenglama yechimi shunga ko'ra x ning funksiyasi bo'lib, y qarshisida x ko'rinishida yoziladi. Oddiy diferensial tenglama yechimi har vaqt ham oshkor ko'rinishda berilmay, ular y x funksiyaning standart elementar funksiyalar qismlari ko'rinishda, masalan, eksponenta x, natural logarifm x, sinus x,
kosinüsü kısmı başka kuruluşta hem ifadalaş mümkün. Adi diferansiyel tenglemeler ümumi karakterlerine karab türlü kategorilerine ajratiladi. Bu yılda asosli gruplar adi diferansiyel tenglemenin tartibiga karab ajratiladi. Adi diferansiyel tengleme tenglemenin tartibi deb bu tenglemede iştirak etgan funksiya diferansiyelinin eng yuqori tartibiga aytiladi. Oddiy diferansial tenglamalar darajalarga qarab klassifikatsiya qilinadi. Oddiy diferansial tenglama darajasi deb eng yuqori tartibli hosilaning darajasiga aytiladi. Mana bu tenglamada esa 3-chi tartibli va 2-chi darajali oddiy diferansial tenglama demak bu yerda keltirilgan. Oddiy diferansial tenglamaning umumiy yechimi bu diferansiyel tenglemeni kanatlandırıcı yx funksiyadır. Bu umumi yechim özgarmaz konstantalarını ham öz içine oladı. Bu özgarmaz bazı mos keluvchi chegara şartları asosida aniqlanadi. Keyingi bo'limda batafsil keltiriladigan oddiy diferansiyel tenglemenin umumi yechimlarini integralning enta özgarmazlarını öz içine oladı ve shuning uchun agar shu o'zgarmaslar aniqlangan bo'lsa, bizga enta chegaraviy shartlar, boshlang'ich shartlar kerak bo'ladi. Qachonki chegaraviy shartlar tatbiq qilinib, o'zgarmaslarning qiymatlari topilgandan so'ng, biz berilgan boshlang'ich shartlarga mos ravishda berilgan oddiy diferansial tenglamaning xususiy yechimlariga ega bo'lamiz. Darajalari birdan katta bo'lgan oddiy diferansial tenglamalar ham yagona yechimlarga ega bo'ladi. Bunda yechimlarning birorta ham o'zgarmasini o'z ichiga olmaydi va ularning umumiy yechimlari topib bo'lmaydi. Agar oddiy diferansial tenglamaning qandaydir yechimlari topilgan bo'lsa, bu holda albatta bu yechimni berilgan diferansial tenglamaga o'rniga qo'yib, yechim o'rinli ekanligini tekshirib ko'rish lozim. Bu bo'limda biz birinchi darajali oddiy diferansiyel tenglamalarning har xil turlarini muhokama qilamiz va yuqori darajali tenglamalarni tekshirishni davom ettiramiz. Avvalida oddiy diferansiyel tenglama yechimlarining umumiy ko'rinishini muhokama qilamiz. Bu muhokama birinchi va yuqori tartibli oddiy diferansiyel tenglamalar uchun ham o'rinli bo'ladi. Tarif f x y y' teng 0 yoki y' barobar f x y ko'rinishdagi diferansial tenglamalarga birinchi tartibli diferansial tenglama deyiladi. Birinchi tartibli diferansial tenglamaning umumiy yechimining mavjudligi va yagonaligi haqidagi teoremani, ya'ni qo'shi masalasini isbotsiz keltirib o'taylik. Teorema: agar y' barobar fx y birinchi tenglama berilgan bo'lib, fx y funksiyaning va uning xususiy hosilasi x0 y0 nuqtani o'z ichiga olgan biror bir d sohada uzluksiz bo'lsa, u holda birinchi tenglamaning y x teng 0 bo'lganda y 0 boshlang'ich shartlarni qanoatlantiruvchi y barobar fiat x bo'lgan yagona yechimini mavjud bo'lar ekan. Birinchi tenglamaning umumiy yechimi y barobar fiat x ikkinchi ko'rinishda bo'ladi, chunki yechimda ixtiyoriy o'zgarmas s qatnashgan. Boshlang'ich shartlar yordamida s ga aniq qiymat bersak, umumiy yechimdan quyidagi xususiy yechimni hosil qilamiz. Y barobar fiat x s nolovoy yechim topiladi. Diferansiyel tenglamaning yechimiga odatda diferansiyel tenglamaning integral chizig'i ham deyiladi. Endi mana shu diferansiyel tenglamalarni yechishda ularni turlarga ajratamiz dedik. Shulardan mana eng oddiylaridan biri o'zgaruvchilar ajralgan va ajraladigan diferansiyel tenglamalarni biz qarab chiqishimiz mumkin ekan. mx dx ny dy teng 0 birinchi ko'rinishdagi
tinglamaga o'zgaruvchilari ajralgan tinglama deyiladi. Sababi bu yerda mx x ga bog'liq bo'lgan mana bu ifoda dx ga ko'paytirilgan, ny dy ga ko'paytirilgan bo'ladi. Birinchi tinglamaning yechimini topish uchun uni bevosita integrallash kifoya bo'lar ekan. Integral mx dx plus integral ny dy barobar c. N1 x, N1 y dx, N2 x, N2 y dy teng 0. İkinci ko'rinishdagi tenglamani o'zgaruvchilari ajraladigan diferensial tenglama deyiladi. İkinci tenglamaning har ikkala tomonini N1 y ko'paytirilgan N2 x 0 ga teng bo'lmagan mana shu ko'paytmaga bo'lib, so'ng integrallasak mana bunday ko'rinishga kelar ekan. Bu umumiy yechim bo'ladi. Ya'ni bu yerda x lar demak bitta dx ga bog'liq integralga va y larimiz dy ga bog'liq bo'lgan integralga keltirilar ekan. Bu yerda bir misolni qarab o'tsak, birinchi misolimiz demak y shtrix barobar 3x kvadrat minus 10x plus 5 diferensial tenglamaning x teng 1 da y teng 2 boshlang'ich shartlarini qanoatlantiruvchi xususiy yechimni topish talab etilgan bo'lsin. Demak, biz bunda ko'rib o'tamizki, y shtrix hosilani y shtrix barobar suratda dy taqsim dx deb diferensialga bilan almashtirib olsak bo'lar ekan. Demak, bu yerda demak o'sha integrallar bajarilib bo'lgandan keyin y barobar x kub minus 5x kvadrat plus 5x plus c umumiy yechim topiladi. Endi bu yerdagi c ni o'rniga biz mana bu yerda berilgan x teng 1, y barobar 2 qiymatlarini qo'ysak, mana bu demak arifmetik amallarni bajarganimizdan so'ng bizga c 1 ga teng ekanligi ma'lum bo'ladi. Demak, xususiy yechimimiz y barobar x kub minus 5x kvadrat plus 5x plus 1 xususiy yechim topiladi ekan. Endi mana shu darsimizni demak qanday tushunganingizni yoki uni savollarga javob topish orqali biz aniqlab olishimiz mumkin bo'lar ekan. Nazariy savollarimiz birinchisi oddiy diferensial tenglamaning umumiy yechimi va xususiy yechimlari haqida nimani bilishingiz haqida, ikkinchisi esa o'zgaruvchilari ajraladigan diferensial tenglama haqida qanday tasavvurga ega bo'ldingiz va u haqida o'zingizni fikrlaringizni bayon etib, darsni tushunganligingizni bir ko'rsatib berishingiz talab etiladi. Mana bu quyidagi mana bu jadvalda esa demak birinchi tartib diferensial tenglamalarining yechimlarini topish talab etilgan bo'lsa, bu yerda 14 ta demak misol berilgan bo'lib, buni siz mustaqil ravishda o'zingiz ishlab, uni yechimlarini topishingiz kerak bo'lar ekan. Shuning bilan darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'lasizlar.